Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillahi amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala'ya hamdü sanalarımız bulsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ye salavat ve salamlarımız bulsun. Sizi bizlerin yani şundaki bir uluğ Ramazan'da mübarek cuma günü de özünü ibadetine layık topdu. Mescid sarı kadem bastırdı. Bugünkü günü barçamız için hayırlık, berekatlik, menfaatlik kılsın. Ada kıladigan ibadetlerimizden birge soru edigan dualarımızını hem icabet eylesin. Ve mene bu uluğ amellerini faziletten bizlerini haberdar kılgen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ye bugün her gün giden köprak salavat ve salamlarımız bulsun. Allah Teala barçamızga Ramazan'ı, bu Ramazan'da her bir gününü hayırlık ve berekatlı kılsın. Bugünkü sohbetimiz aynı mana şu Ramazan'a muvafık roza hakkında bularken evvel hem bu hakkında biraz sohbet kıyam bulduk. Bu Ramazan'da demek biz en asası kılıyatken ibadetimiz roza bulgarlık için bunu hükmünü kançalık yakışı bilsek tutuyatken rozamız şünçelik mükemmel bulan. Bu Ramazan ayı nihayette uluq. Ramazan'da roza tutuyallarge cennette alahide bir eşik var ekerliği, rayyan namlik eşik var ekerliği ve elbette o eşikden mana şu Ramazan'da roza tutuyallar kirişliği hakkında hadis var. Bu Ramazan şu rayyan namlik cennet eşikini kaliti ekerliği hakkında Peygamberimiz aleyhisselam aytadılar. İnne fil cenne baban yuqallahu rayyan. Cennette bir eşik var. O rayyan deb nomlanadi. Qiyomat kunida undan faqat ro'zadorlargina kiradilar. Ulardan o'zga birov kishi o eşikdan ular bilan birga kirmaydi. Ro'zadorlar qani deb so'raladi. Ular o'sha eşikdan kiradilar. Ularning eng oxirgisi kirib bo'lganda eşik berkitiladi. Boshqa hech kim undan kirmaydi deb İmam Müslim rivoyat qilgan mashhur hadis. Ramazonda demak ro'zasini o'z o'rnida har kuni o'z vaqtida tutishlik kerak. Dangasalik qilib, ishni bahona qilib tutmasdan bugun ishim og'irroq edi, bugun sal kun issiqroq edi, bugun yetkazolmay qolsam kerak deb qo'rqib tutmay qo'yish mumkin emas. Agar deydi Ramazonni ro'zasini o'zini kunida tutmasa, o'sha odam umri davomida ro'za tutsa ham, o'sha o'rnida tutganda savobi yetkaza olmaydi dedilar. Qazo tutishi mumkin keyin. Lekin o'sha umr davomida to'xtovsiz ro'za tutsa ham, Ramazonni o'zini kunida qoldirgan bir kunni ro'zasiga beradigan savobga ega bo'lmaydi dedilar. Shuning uchun ozgina qiynalsak-da, mashaqqat bo'lsa-da, Ramazonni har kunini o'zini o'rnida tutaylik. Ve bunu mükafatı Allah Teala özü beradigan. Başka narsalarda mükafatı malum miqdorda bo'lsa, bu Ramazonda ro'zani mükafatı miqdori yo'q. Miqdori juda ham yuqori darajada. Uni Allohdan boshqa bilmaydigan darajada ko'p ekanligini hadisi qudusida Alloh Taolo marhamat qilgan. Yana bir hadis: "Man lam yada' qawlaz-zur wal amal bih" والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. روزه tutyapmiz. Ertalab tongdan to kechgacha chanqasak ichmasdan, qorin och qolsa yemasdan, shahvatni tiyib Ramazonda farzlarni ado qila olyapmiz. Alloh qabul qilsin. Endi mana shu ro'zani tutayotgan odamlarga bir nasihat ekanki, kim ro'za tutsa-yu lekin yolg'on guvohlik va o'sha yolg'on guvohlikka amal qilish hamda johilligini qo'ymasa, Alloh taologa uni och qolgani va tashna qolgani kerak emas debdilar. Bu degani roza tutyapti-yu, lekin yolg'on gapiryapti. Birovga yolg'on guvohlik beryapti va johillik qilyapti. Birovlarga jahl qilyapti, zulm qilyapti, azor beryapti. Mana bu odamni
aç qolgani yu chanqagani bor xolos va bu narsa Allohga kerak ham emas debdilar hadis sharifda. Shuning uchun umid qilib qancha mashaqqat bilan tutkizib yetkazayotgan ro'zamizni bizga foydali bo'lishligi sabablari boshqa ishlardan tiyilishligimiz kerak ekan. Ro'zador odamni hatto birov so'ksa, birov urushmoqchi bo'lsa, birov do'qqisa, undan kuchlik bo'lsa ham, uni urib qo'yishlikka quvvati yetsa ham men ro'zadorman deb qo'yish yaxshiroq. Birov uni bilib yo bilmasdan haqorat qiladi. Unga nohaqlik qiladi. Shunda un bilan teng bo'lib urushlik mumkin emas ro'zadorga. Birodar men ro'zadorman deb qo'ysin, mana shu uchun kifoya qiladi. Ana o'sha odam haqiqiy ro'zador bo'ladi dedilar. Boyaga yolg'on guvohlik berishlik haqida shunday holatlar bo'layaptiki, ba'zida 3ta farzandi bor, 4ta farzandi bor. Birovlarning yolg'on guvohligi bilan oila buzilib ketyapti. Seni xotiningni palon bilan gaplashayotganini ko'rdim deydi. Yo uni nomidan boshqa birovdan xat yozadi telefoniga. Yolg'on bo'lib birovni uyini buzayotganlar bor. Shunga ham ehtiyot bo'lishlik kerak. Nafaqat Ramazonda, balki boshqa payt ham hech qanday yolg'on gapirishlikka, yolg'on guvohlik berishlikka yo'l yo'q. Bu mumkin emas. Ro'zador kishi nazarini Alloh qaytargan narsalardan tiyishi kerak. Xudo nimadan qaytardi? Gunohga qarashlikdan, nomahramga nazar solishlikdan qaytardimi? Demak, ro'zador odam albatta mana shu narsaga mahkam turishi kerak. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kuyovlari Hazrati Ali roziyallohu anhuga aytgan bir so'zlari: Ya Aliyu, la tutbi'in nazrata an nazrata, fa inna lakal ula va laysat lakal akhira. Hoy Ali dedi. Hazrati Aliga: Hey Ali, birinchi nazarga ikkinchisini ergashtirma. Chunki birinchisi sen uchun, bu degani bu beixtiyor bo'ldi. Ikkinchisi esa seni zararinga, uni o'z ixtiyoring bilan qaragan bo'lasan. Ko'cha-ko'yda yurganda begona ayolga qarashlik haqida. Bir marta qarash bu beixtiyor bo'lishi mumkin ekan. Odam kelayotgan, sharpa kelayotganda inson beixtiyor qarar ekan. Kim yoki nima ekanligini bilish uchun. Bunda gunohkor bo'lmas ekan. Lekin ikkinchi marta yana boshqatdan qarashlik bu endi aynan atay qarashlik bo'ladi. O'zi xohlab qarashlik bo'ladi. Mana shu gunoh qarashlik bo'ladi. Shundan saqlangin deb Hazrati Ali roziyallohu anhuga Rasulimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nasihat qildilar. Ro'zador odam nafaqat boya aytganimizdaqa yemasdan, ichmasdan yoki bir Ramazonda tiyilish kerak bo'lgan ishlardan tiyilishlik bilan, balki uni ko'rinishi, uni yurish-turishi, uni ibodati Ramazondagi odamni sezdirish kerak. Ibodatda mustahkam bo'lib qolishligi, taqvolik bo'lib qolishligi, xayr-sahovatlik bo'lib qolishligi ko'rinishi kerak. Haqiqiy Ramazonda man degan odamni atrofidagi tanishlari sezish kerak. Bu boshqacha bo'lib qoldi. Bu xayr-sahovatli bo'lib qoldi. Bu ibodatli bo'lib qoldi. Bu taqvoli bo'lib qoldi. Bu Allohni ko'p zikr qilyapti deb atrofingizda odam sezsin sizni. Mana shunda Ramazondaligingiz rost bo'ladi. Bu Ramazonni faqat ertamandan kechgacha yemasdan, ichmasdan yetkazishlik bilan emas, boshqa yaxshi ishlarni ham qilish bilan, arzimagan deb ko'ringan kichkina gunohlardan tiyilishlik bilan bo'ladi. Va kechalari ham qo'shimcha nafil ibodatlar, tarovih namozlari, xatmi Qur'onlarni ado qilishlik bilan bo'ladi ekan. Alloh taolo bu Ramazonni barchamizga muborak qilsin. Alloh taolo bu Ramazonda ko'p imkoniyatlardan foydalanib, yaxshiliklarni ko'paytirib olishligimizni nasib qilsin. Ramazondagi yana bir amal sadaqa-i fitr. O'tgan safar zakot haqida gapirgan bo'ldik. Kimlar zakot beradi? Kimga beradi? Buni biroz yetkazgan bo'ldik.
Bugün demek sadaka-i fitr haqida ham bir ma'lumot bermoqchimiz. Sadaka-i fitr o'zi ro'zador odam roza tutib ba'zi bir qilgan xatolariga to'lanadigan kafforat bu. Ro'zador holatda sodir etib qo'ygan kichik xatolariga kafforat bo'ladigan ihson. Va bu Hanafi mazhabida vojib sanaladi. Roza fitr berishlik vojib. Bu roza fitrni miqdorlari bug'doydan 2 kilo, arpadan 4 kilo, mayizdan 2 kilo, xurmodan 4 kilo. Mana shu miqdorda xohlagan kim qaysindan beraman desa mumkin. Odatda insonlarda iste'moliga ko'proq ishlaydigan narsa tanlanadi. Xuddi shuningdek bizga O'zbekistonda ham bug'doy tanlanadi. Odamlarda kunlik ehtiyojiga bug'doy kerak bo'lganligi uchun bug'doydan olinadi va 2 kilogram bug'doyning narxini hududlarda belgilaydi. Bizning Andijon viloyatida 2 kilogram bug'doyning narxi 7000 so'm deb belgilandi. Demak, bir kishini nomidan roza fitr 7000 so'mdan to'lanadi. Agar xohlovchilar bo'lsa, arpadan berishi mumkin 4 kilo miqdorida, xohlasa mayizdan 2 kilo miqdoridagi berishi mumkin, xohlasa xurmodi narxidan 4 kiloni berishi mumkin. Bu o'zining ixtiyorida. Lekin belgilab qo'yildi bizda bug'doydan 7000 so'm Andijon viloyati uchun. Endi bu roza fitrni kimdan beriladi? Kim beradi? Vojib bo'ladi kimga? Puli nisobga yetgan odamga. O'sha 27 million 200 ming so'm nisob deb belgilandi. Shu miqdorda puli bor. Unga 1 yil bo'lish shart emas. Bugun qo'lida shu pul bormi? U pul o'sishi ham shart emas. Shu qo'lda turgan pul 27 million 200 ming bo'ldimi? Ana o'sha odamga, demak, roza fitr berishlik vojib bo'ladi. Zakotda 1 yil turishi kerak, u pul o'sishi kerak, o'sadigan pul bo'lishi kerak deyiladi. Roza fitrda bunaqa emas. O'sha pulga nisobga ega bo'lsa, bu odamga vojib bo'ladi. Endi bu odam avvalo o'zini nomidan beradi. Balog'atga yetmagan yosh bolalari nomidan beradi. Shu majburiyat. Xotin nomidan berish shart emas. Balog'at yetgan o'g'lini, qizini nomidan berish shart emas. Yoki yosh go'dak bo'lsa ham o'zini alohida mablag'i bor boy go'dagining nomidan ham bermaydi. Ular o'zini pulidan beradi. Lekin bizda odat oilada hali iqtisod deymizmi, byudjet deymizmi, bitta bo'lganligi uchun o'sha oilaning boshlig'i ota kerak bo'lsa o'zini ayolidan, kattami kichikmi o'g'il qizidan berib qo'yiladi. Bu ham yaxshi narsa. Chunki bu ham o'sha ro'zadagi qilingan xatolarni o'chirishlikka sabab bo'lsa, ham buni ulamolar jon sog'lig'i deyishadi. Bir yilda bir to'lab qo'yadigan jon sog'lig'i. Shu darajada ehtiyot bo'ladiki, hatto onani qornidagi homiladan ham berib qo'yishadi. Lekin o'zi bunaqa emas. Ramazon hayiti tong otganda vojib bo'ladi. O'sha kunga doir tug'ilgan bo'lsa beriladi. Unga doir tug'ilmagan bo'lsa homilaga berilmaydi. Ramazonda tong subha kirganda vojib bo'ladi bu narsa. Va iloji boricha namoz, hayit namozi o'qimasdan oldin berish kerak. Shunda vojibni bajargan bo'ladi, o'z vaqtida bajargan bo'ladi. Hayit namozi o'qinguncha bermasa ham bo'ynida qoladi, uni keyin bo'lsa ham beradi. Lekin yaxshisi hayit namozini o'qimasdan avval berish kerak deyiladi. Ana shu eng zo'r vaqti. Lekin Ramazonda u hayit namozidan avval berib qo'ysa ham hisobga o'tadi. Mana shu hozirgi kunlarda berish ham mumkin. Ramazon kirgandan boshlab, demak, bu roza fitrni berish mumkin bo'ladi. Va buni beriladigan o'rinlari xuddi zakotning o'rinlariga o'xshaydi. Zakotni kimga berish mumkin bo'lsa, demak, roza fitrni ham shularga berish mumkin bo'ladi. Yana buni o'tgan safarga aytganimiz singari bir mavizada yetkazib bera olmasligi mumkin. Kim agar bu masalada men zakot bermoqchiman, yo men roza fitr berishim kerak, qanday beraman, qancha beraman, kimga beraman deb so'rasa, uni batafsil yana bemalol tushuntirib berishimiz mumkin. Bu namozdan tashqari vaqtlarda ham. Maqsadimiz zimmamizdagi ibodatni chiroyli qilaylik. Alloh buni qabul qilsin, uni mukofotini dunyoda ham, oxiratda ham bersin. Niyatimiz shu. Va zimmamizdan bir ibodatni ado qilgan bo'laylik. Alloh qodir qilgan odamlar
zakat berayotganlar, roza fitr berayotganlar, bular endi boy odamlar sanaladi. Yana bularga bitta majburiyat bo'ladi. Qurbon hayitida qurbonlik so'yish. Bu ham o'sha boy zakotga nisobga yetgan odamlar qurbon hayit kuni qurbonlik qilish ham vojib bo'ladi ular zimmasiga. Alloh taolo bu Ramazonda qilayotgan ishlarimizni kimlardir mana zakotini ado qilyapti, kimlardir roza fitrini beryapti, qo'shimcha xayr saxovat qilyapti. Alloh ularni qabul qilsin. Qancha-qancha qiynalgan oilalardan xabar olayotganlar bor. Alloh rozi bo'lsin. Bu Ramazonda qilingan ihsonni mukofotini bersin. Yana yaqinlashib kelayotgan mana bu 9 may yurtimizda xotira va qadrlash kuni deb nishonlanadi. Demak, bu kunda biz o'tganlarimizni bir yo'qlab, avvalroq qabristonlarga chiqib, uni bir ozodaligiga e'tibor qilib qo'ysak, bu ham bir chiroyli Ramazondagi go'zal ish bo'ladi. Ikkinchi jahon urushida O'zbekistondan 538 ming odam o'sha urushda halok bo'lganligini, yana 158 mingdan ko'proq odam esa ketgan bo'yicha qaytib kelmagan bedarak ketganlarni ma'lum qilindi. Kimnidir o'sha katta dadalari bor bu yerda bu ro'yxat ichida, qarindoshlaridan bor. Mana shular demak vatanni himoyasi uchun, yurtni himoyasi uchun jangga borib qaytmagan odamlar, ana o'shalarni ham yo'qlab davlat miqyosida xotira va qadrlash kuni deb belgilangan ekan, biz o'zimiz ham nafaqat u urushda halok bo'lganlar, bedarak ketganlar, balki o'zimizni o'tib ketgan katta dadalarimiz, enalarimiz bo'ldi. Ularni bir qabrini ziyorat qilib, haqlariga tilovat qiladigan bo'lsak, inshaalloh ularni ruhini shod qilgan bo'lamiz va albatta bu ishimiz xayrli ishlardan sanaladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislaridan birida "Uzkuru mahasini mavtakum va kufu an masavihim." O'tganlarni faqat yaxshiliklarini zikr qilinglar, ularni yomon ishlarini eslamanglar deb aytadilar. O'tib ketgan odam haqida islom dinini ta'limot shu. Kimdir o'tdimi, uni yomonligini gapirish to'xtatiladi. Faqat bilsangiz yaxshiligini gapiring, bo'lmasam u haqida gapirmang deyiladi. Mana shu qoidaga ham amal qilsak inshaalloh yaxshi bo'ladi. Bugungi yana bir mavzuyimiz mana ko'pchilikda xabari bo'lsa kerak, kecha kunlari qo'shni Qirg'iziston davlatida ular bilan chegaradosh bo'lgan Tojikiston o'rtasida biroz kelishmovchiliklar bo'ldi. Hattoki shu darajaga bordiki, qurol ishlatib oddiy aholidan tortib davlat chegara askarlarigacha qurol otishib shunaqangi ba'zi bir insonlar vafot etdi, kimlardir jarohatlandi. Shunaqangi bir xunuk holat kecha ilgari kunlari Qirg'iziston bilan Tojikiston chegarasida shu ish bo'ldi. Musulmon odam shunaqa paytda og'irroq bo'ladi, o'ylanibroq ish qiladi. Kimnidir xilasiga, nayrangga aldanib qolmaslik kerak. Albatta bu ishlarda kimnidir bir shaxsiy manfaati turadi yoki bir qaysidir uchinchi davlatni bir katta bir rejalab qo'ygan maqsadlari yotadi. O'shalarga xizmat qilib qo'ymaslik kerak. Qon qarindosh bo'lgan, hatto quda anda bo'lib ketgan odamlarni o'rtasiga sovuqchilik solib, bir-birini otishgacha olib borib, davlatlarni o'rtasida bir tafriqa chiqarishlikka harakat qilayotgan kuchlar bor. Buni esdan chiqarmaslik kerak. Holbuki bu narsa 2010-yilda o'zbek qirg'iz orasida ham bo'ldi. Shuni ham bir avj oldirmoqchi bo'ldi, lekin alhamdulillahki ularning maqsadi amalga oshmadi. Har ikki davlat uni xalqlari tushunib yetib, bu katta to'polonni oldi olinib, yana bemalolchilikda mana chegaralar ochilib, bordi keldi chiroyli bo'lyapti. Hatto quda anda bo'lib ketgan bu o'zbek, qirg'iz, tojik hammasi bir-biriga. Bularni shunaqa holatini ko'ra olmasdan, ularni o'rtasiga tafriqa solib, bir-biri bilan urushtirib, bu joylarni o'zi boshqarish niyatida turgan katta-katta kuchlar, davlatlar bor ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Mana shunaqangi holatlar yuz berganda birinchi navbatda aqlni ishga solib, jahl bilan emas, aql bilan ish tutishlik. U musulmon bo'lsa, dinimiz bir bo'lsa, qiblamiz bir bo'lsa, qanday u insonga qarshi chiqib, qurol ko'tarib urush qiladi? Mana shu narsalarni o'ylashlik kerak va bu narsani yoshlarga tushuntirishlik kerak. Chunki bir insonda nohaqdan qorin to'kishlik o'ta katta gunoh ekanligini bilamiz.
Allah bundan saqlasın. Yurtlarımızı, xususan qo'shni davlatlarni hammasini tinch qilsin. Chunki qo'shning tinch, sen tinch degan gap bor. Agar qo'shni notinch bo'lsa, uni ta'siri o'tadi qo'shni davlatga. Qaysi joyda tinchlik yo'qolsa, u joyda halovat yo'qoladi. U joyda ibodat vaqtida bo'lmaydi. Odamlarda hayot tarzi o'zgaradi. Xudo shundan saqlasin. Yurtimizni ham, atrofdagi qo'shni davlatlarni ham Alloh taolo o'zi tinch qilsin. Bugun yana bir mavzuimiz Ramazon oyida bo'layotgan ba'zi ishlar. Ramazonni avvalgi jumalarda, avvalgi kunlarda buni aytishimiz kerak edi. Endi ham kech emas. Bu biz aytmoqchi bo'lgan narsamiz shuki, Ramazon kirishligi bilan oziq-ovqat mahsulotlari narxi birdan ko'tarilib ketadi. Har yili mana shu holat bo'lyapti. Bu Ramazon kelishligi bilan bo'lishligi o'sha insonlarning Ramazonga bo'lgan hurmati emas, balki Ramazonga qilayotgan behurmatligi deyiladi. Chunki Ramazon hayra sahovat oyi bo'lsa, Ramazonda bir boshqa odamga xursandchilik ulashadigan oy bo'lsa, u narxni qimmatlatib sotayotgan savdogar odamdan kim xursand bo'ladi? Olayotgan odam xursand bo'ladimi? Qimmatga olsa xursand bo'lmaydi. Birovni xursandchiligisiz, birovni norozi qilib topilgan pul yaxshi bo'lmaydi. Chunki musulmon odam bunday pul topmaydi. Birovlarni ziyoniga, birovlarni zarariga o'zini manfaatini o'ylamaydi. Albatta o'sha o'zini manfaat tursa ham boshqalarga ziyon zarar yetkazmagan holatda, birovlarga qiyin mashaqqat qilmagan holatda daromad qilishlikka harakat qilish kerak bo'ladi. Bu Ramazon ihson qilish oyi, xayri sahovat oyi deb aytyapmiz. Ihson qilishlik Ramazonda boshqa oylardanga qaraganda 10 barobardan 700 barobar, hatto 1000 barobarga savob beriladi. Oddiy bir kichkinagina ihsonimiz uchun, Ramazonda qilgan ihsonimiz uchun Ramazondan tashqaridagi oyga nisbatan 1000 barobarga davr savob ko'p bo'ladigan oy. Shunday ekan, bu oyda narx navoni ko'tarish emas, narx navoni tushirish kerak bo'ladi. O'zini ibodatlikman, musulmonman, taqvodorman, Allohning roziligini istayman degan odam narxlarni, ayniqsa odamlar uchun kerak bo'ladigan kunlik iste'mol qilish kerak bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini kerak bo'lsa aksiya qilish kerak. Boshqa sohalarda bo'lyapti, aksiya qilyapti, 30% 20% arzon narxda deyapti, musulmon bo'lib shunaqa qilish kerak. Ramazonga shunaqa qilish kerak. Boshqa paytda qimmat sotsa, Ramazonga kelganda Ramazonda hurmati odamlarda Ramazonga qiziqishini uyg'otish kerak. Odamlar Ramazon kelayotganda bezillamash kerak. Yana narx-navo ko'tarilib ketadi deb qo'rqmash kerak, xavotirlanmaslik kerak. Balki Ramazon kelsa xursand bo'ladigan bo'lsin. Ramazon kelyapti, narx-navo arzonlaydi deb xursand bo'lsin. Shunga sabab bo'laylik. Savdo qilayotganlar shu narsaga e'tibor berish kerak. Ramazonga odamlarni qiziqishini uyg'otaylik. Ramazondan qo'rqitib, Ramazondan xavotirlanib qilib qo'ymaylik qilayotgan ishlarimiz bilan. Oziq-ovqat mahsulotlarini sotadigan savdogarlar Ramazondan avval sotayotgan narxingizdan imkoniyatga qarab qo'lingizdan kelganicha narxni pastlating. Odamlar bilsin, xursand bo'lib sizga duo qilsin. Ramazondagi duoni oling. Agar hech bo'lmasa, bu qo'lingizdan kelmasa, narxini ko'tarmang. Balatlatmang, o'sha Ramazondan oldin qanday sotsangiz, shunday sotib turing. Bu ham sizning bir yaxshiligingiz. Bu ham sizning ihsoningiz. Mumkin, bu sizning qo'lingizda emasdir. Siz olayotgan joyda narx ko'tarilgandir. Ularga ham shu gap yetib borsin. Ularni ham Alloh qalbini Ramazonga moyil qilsin. Ular ham mana shu holatni qilishsin ilohim. Shunda o'sha musulmon odam boshqa bir musulmonga yordam bergan bo'ladi. Unga ihson qilgan bo'ladi. Ramazondagi ihsonni albatta mukofotini oladi.
Lekin ko'ryapmiz, hozirgi kundagi narx-navolarni kunlik ishlatish kerak bo'lgan oziq-ovqatlarning narxi ko'tarilib ketayotganligi, kimdir buni o'zi vaziyatdan foydalanib, odamlarda iste'moli ko'payganligi, odamlarda bunga ehtiyoji ko'payganligidan foydalanib, ko'proq daromad qilaman deyotgan bo'lsa adashadi. Ramazonga behurmatlik bo'ladi bu. Odamlarni Ramazondan bezishlikka sabab bo'ladi. Uni o'rniga yuqorida aytganimizdek, Ramazonda qiling ihsoningizni. Ramazonda qiling xayr-sahovatingizni. O'sha narxini pastlatib qo'yishligingiz haqiqiy ihson bo'ladi. Bir voqeani eshitganidim, bir odam aytib bergan edi. Mazmunini aytib beraman. Bir do'konchi bor ekan. Savdogar, do'konchi odam. O'sha do'koniga bir badavlatroq, bashang kiyingan boy odam kelibdi-da. Olma olmoqchi bo'lib, olma nech pul desa, haligi do'konchi 20 ming so'm dedi. U odam o'ziga kerak olmani olib, pulni beryapsa, ikkinchi bir odam kelibdi. Kambag'alroq, nochor ko'rinishi ham bir ahvol odam kelibdi-da, olma nech pul desa, 10 ming so'm dedi. Narigiga 20 ming sotgan olmani bunga 10 ming so'm dedi. Shunda haligi 20 mingdan olib pul sanab turgan odam jahli chiqib, endi gapirmoqchi bo'lib tursa, savdogar ziyrak odam ekan, ishora qilib uni to'xtatibdi-da. Biroz jim turib turing degandek to'xtatibdi. Haligi odam 10 ming so'm degandan keyin hali kambag'alroq odam xayriyat, bugun bolalarimga olma yedira olaman ekan deb o'sha ozgina puliga yarasha olmani olib chiqib ketibdi. Shunda haligi odam jahl qilayotgan odamga qarab, sizga u odam endi nimaga menga 20 ming sotding, unga 10 ming sotding deb turganda, o'zi aslida olmani narxi shunaqa 20 ming. Sizni aldamadim. 20 ming sotdim, 20 ming sotyapman. Lekin mana bu hozir kelgan odam juda kambag'al odam. Juda qiyin yashaydigan odam. Lekin unga bir ihson qilamiz desangiz, ihson olmaydi. Oriyati kuchli odam. Bunga o'ylanib-o'ylanib qanday ihson qilishni bilmasdan oxir topib oldim debdi. Shu qachon do'konimga kirsa, sotayotgan narsamni yarim bahosida beraman unga debdi. U bilmaydi-da, narx shunaqa deb olib ketaveradi. Lekin men bunga qilayotgan ihsonim bu deb tushuntirgan ekan. Qarang, shunaqa maxfiy birovga bildirmasdan ihson qiladigan odam bo'laylik. Ayniqsa Ramazonda. Ramazonda mayli 5-4 million foydalanmang, lekin jannatni egasi bo'lib oling. Kimmidir ro'zadorni ko'nglini olib, uni duosini olib, shu savdo sotiq qizga ham baraka bo'ladi bu. Va qiyomatda ulug' mukofot jannatni sotib olish mumkin mana shu arzimagan narsa bilan. Hozir o'zimiz o'ylasak, birovni o'ylamasak, bu to'plab-to'plab baribir ihson qilib beryapsiz. Uni o'rniga shunaqa qilib Ramazonda odamlarni xursand qilib, odamlarni Ramazonga qiziqtirib, Ramazon qachon bo'lar ekan deydigan qilaylik, qo'limizdan kelsa. Zakot berib, roza fitrlarni berib, savdoda turganlar savdo narxini pasaytirib, odamlarni shunga o'rgataylik. Kim bir yaxshi ishni boshlasa, o'sha ishni savobi ham to mana bu ishni undan keyin qancha odam qilsa, shularda miqdorcha savobga ega bo'ladi. Bir joylarda eshityapmiz, bo'lyapti-yu. Juma kunligida shopurlar bekorga qatnayapti, yo'l kirasini olmasdan bekorga qatnayapti. Juma kunligida yoki mana qa Ramazonda xayrli ishlarni qilishyapti. Bizi qo'limizdan kelmaydimi? Hamma o'zini imkoniyatini biladi-yu. Qaysidir tarafdan kimgadir yordam beraylik. Xayr-sahovat qilaylik. Mukofoti o'zimizniki albatta. Bu Ramazonda qilingan mukofot savobi ulug' bo'ladi. Ertaga qiyomatda yonimizda biz bilan birga yashayotgan odamlar qilyapti bu ishlarni. Ular savobini olganda ko'rganimizda attan bo'lib qolmasin. Bugun fursat bor, bugun imkoniyatimiz bor. Qo'limizdan kelgan holatda boshqalarga yordam beraylik. Boshqalarni qiynamaylik. Ularni qiyinchiligi bilan daromad topmaylik, balki qo'limizdan kelganda ularga yordam beraylik. Ana shu musulmonning fazilatlari kiradi. Duo qilaylik, amin.
Allah subhanahu va taolo bu Ramazonni barchamizga muborak qilsin. Ramazonda ko'p yaxshi amallarni qilib olishlikka imkon bersin. Musulmonlarga, ayniqsa qiynalib turgan musulmonlarga yordam berib, ularni qalbini xursand qilib, Allohning roziligini topishni nasib qilsin. Va sallallohu ta'ala va sallam ala xayri xalqi sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.